hozir shunaqa fikrlar tarqagan, dunyoni obod qilma, oxiratingni obod qil degan fikrlar tarqaganda, boyagi gaplaringizga bir qo'shimcha savolda bu. Dunyoni obod qilishing shart emas, shu oxirating obod bo'lsa bo'ldi deyishadi. Bu degani uying loy suvda bo'lsa ham yashayver, bo'lmasa pastakkina qilib kapada bo'lsa ham yashayver degan gapga to'g'ri kelib qoladi-da bu. Shunga nima deysiz, domla? Bu qanaqa dunyo qarashdagi odamlar ham bor. Misol dunyodan uzilganda, dunyodan uzilgan ularni zohid deb qaradi. Zohid degan nima degani desa, tarixda shunaqa boylar o'tgan ekan. Zakotga nisobi yetar ekan, lekin zakot bermas ekan. Qanday qilib deganda, zakotga yetadigan puli bo'lgan, kelgan pulini tarqatavergan 1 yil haligi nisobda turish kerak-ku. O'sha shart topilmas ekan, zakot bermas ekan. Subhanalloh. Ya'ni tushamaganda qo'lidan. Zohid degan odam kelyotgan pul qo'liga kelib qo'lidan keta oladi, qalbiga kirmaydi. Agar zohid bo'lsa mayli. Lekin ba'zilari tilida aytadi, uying manaqa bo'lsin, bu dunyoda sen bu dunyoga berilma deydi. To'g'ri, agar bu dunyoga berilib oxiratini unutib qo'ysa, unda voy bo'ladi. Lekin oxirat diyorini ham obod qilib turib, bu dunyoligini ham chiroyli qiladigan bo'lsa, Alloh taolo oyati kalimada aytadi, men sizlarni dunyoni obod qilishliginglar uchun va meni rozi qilishliginglar uchun yaratdim deydi. Mana buni e'tibor bering. Dunyoni kim hamma kapa qurib yashayversa, taraqqiyot bo'lmaydi. Dunyoni kimdir obod qiladi? Albatta oxiratini unutmaydi. Luqman Hakimning gapi bor. Dunyoni xohlagan yerga kirgin, ammo dunyo seni qalbingga kirmasin deydi. Dunyoni chiroyli tomonlardan oziqlanish kerak. Oyati kalimada Baqara surasida duo bora, Robbana atina fid dunya hasana. Nimaga o'sha oyatda biz dunyoni hasana, ya'ni dunyoni yaxshiligini so'rayapmiz. O'sha hasanada dunyo yaxshiligida. Soliha ayol, itoatli yaxshi ayol va halol kasb. Halol kasb dunyoni yaxshiliklarini Qur'onda buyuryapti so'rashlikni. Endi dunyoviy matohga rag'bat qo'ymasangiz, boy bo'lmasangiz, qayerdan zakot berasiz? Agar boy bo'lmasangiz, musulmonlarning hojatini qanaqa qilib chiqarasiz? Boy bo'lmasangiz, sadaqa joriya bo'lgan yo'llarni qanaqa qilib qilasiz? Agar dunyoviy matoh boy bo'lmasangiz, qanaqa qilib quduq, qanaqa qilib bir muhtoj odamni hojatini chiqarasiz? Hamma musulmon dunyodan uzilib ketsa, unda bu pul bilan qiladigan moliyaviy ulkan savoblarni qanaqa qilib qilasiz? Misol haj. Haj dunyoga berilma, dunyoni tark qil. Faqat oxirat deydigan bo'lsak, misolda haj ibodatlari bu dunyo topib pul topishini orqasi bilan demak erishiladigan ibodatlar. Unda nima bo'ladi? Shu bitta narsaga e'tibor beramiz. Faqat oxiratni, o'ylab dunyoni kechib yuborgan odamni hammasi ham yutolmaydi. E'tibor bering. Faqat dunyoni mahkam ushlab oxiratni kechib yuborgan odamni ham hammasi yutuqda bo'lmaydi. Mana shu joyda bitta narsani yana qo'shimcha qilib qo'yamiz. Bu o'sha Luqmon hakimni hikmatlar mana Qur'oni Karimda Luqmon surasida keltiradi farzandiga qilgan nasihatlar. Shundan ilhomlanib turib mana hikmatlar xazinasi degan bir qancha kitoblar yozilgan. Hozir ketaveramizmi? Ha. Shunda aytyapti. Ikkita yigit bog'chadan birga katta bo'ldi, maktabda birga o'qidi, oliygohda birga o'qidi, keyin ilmni ham birga o'qidi. 30 yil ilm oldi. 30 yildan keyin hali ikkovi endi madrasadan tark qilyapti, madrasani tark qilyapti. O'zini qishloqlariga ketish kerak. Bittasi aytyapti, "Sen nima qilasan?" deydi. "Men 30 yil ilm o'qidim. Endi shuncha o'qigan ilmimni men nima dunyoga berilib, dunyo orqasidan quvib ketishim kerakmi? Men g'orga chiqib ketaman, avliyo bo'laman," dedi. "30 yil ilm o'qigan olim g'orga kirib ketdi. G'orning ichida ibodat qiladi. Shu darajada ibodat qildiki, Alloh taolo niyatiga yetkizdi. O'sha g'orning atrofidagi qumursqalarni, o'rgimchaklarni uchib kelib qonib turgan qushlarni tilini tushunadigan darajaga yetib ketdi. Kunlardan bir kun ikkita qush keldi, g'orning og'ziga keldida istig'for aytyapti. Mag'firat so'rayapti Allohdan, falonchi olim o'tdi, Alloh rahmatiga olgan dedi. Hali g'ordagi odam bilsa-ki, haligi birodari birga o'qigani bor-u, u qishloqqa ketgan edi. U nima deb ketgan? "Xo'p, men qishlog'imga ketaman.
va shu o'qigan 30 yillik ibodatimni qishlog'imga borib xalqimga tarqataman. O'qitaman, masjidlar ochaman, madrasalar qilaman, xalqimga ilm yetkazaman deganidir. Shu olim haqida ikkita qushni gaplashayotganini va uning gunohlarini Xudo kechirishligini duo qilayotganini g'ordi ichida avliyo darajasiga yetgan odam tushundi. Va nadomat qildiki, attang birodarim o'tib ketibdi. Alloh rahmatiga olsin. Endi janozasiga borib qatnashib qo'yaydi. Endi o'sha qishloq tomon taxminan qishloq tomonga qarab yuradi. Svetofordan chapga burilamiz. Ha. Endi keyin qishloqqa kirib borib turib, bir guruh turgan odamlarga aytadi, "Falonchi odamni manzilini aytib berasizlarmi?" deydi. Desa, "Ha," deydi. "Mana u arg'ni ko'ryapsizmi?" deydi. "Katta arg'da." "Ha." "Arg'ni chekasidagi bog'larni ko'ryapsizmi?" deydi. "Ha." "Mana shu arg'lar, shu bog'larda o'sha odam barpo qildi," deydi. Boy bo'lgan ekanda. Sadaqa joriyami orqadan qolayotgan narsa qiyomatga hisob ettiradi. Shu yo'l mana shu arg o'sha olimni uyiga boradi dedi. Boruvdi, tumonat odam turibdi janozasida. Tumonat odam turibdi va birinchi safda 7 ta murattab qori bolalar turibdi. 7 ta o'g'illi bo'lgan ekan, o'g'illarni hammasini murattab qori qilgan. Shu joyda haligi olimda aytgan gapi bo'ladi. "Men yutqazdim, do'stim yutuqda ketdi," deyapti. 7 ta qori murattab qoldiryapti. Voq. Ha? Arg'larni qoldiryapti. Orqasidan yuzlagan shogird qoldi. Lekin bu inson aytdi, "Men nima qildim? Faqat o'zim uchun ibodat qildim. Birovga alif o'rgata olmadim, avliyo bo'ldim. Lekin orqamdan kim duo qiladi menga?" Shuning uchun musulmon odam boy bo'lsa, musulmon odamda imkoniyat keng bo'lsa, yaxshiliklarni qilish imkoniyati ham katta bo'ladi. Allohdan so'rash kerak boyligini. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz vatandoshlar, birodarlar, dindoshlar, barchalaringizni 2020 yil 20 sentyabr yakshanba kuni soat 10:00 da bo'ladigan Imomata masjidini qayta qurish uchun o'tkaziladigan xayriya marafoniga taklif qilamiz. Kelib, o'zingizni hissangizni qo'shing va ulkan savobni qo'lga kiriting. Alloh barchangizga barakot bersin.